Ham xudodir, olar ham xudo. Ya? Chekiglamas. Hamma bolalar kelib bo'pti-ku. Ketsa ham. Hali sizni do'st bildim. Yaxshi o'tiribsizlar bolalar? Men bor o'zlariga chiqib ketdim. Bekzod, o'rta, yaxshimisan? Uzra, turmadim. Hech qilmadi kanda Yaxshimisan? O'rta. Attang qilmay ne qilay. Bedil kimsaga dil berib. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Choyinglar bormi? Bor, rahmat. Hali sizni do'st Ovqatinglarni so'raylarmi? Hozir yana bitta odam kelishi kerak edi. Suzmay tur ukam. Abbalariz. Farhod jigar kelsin. Keyin suzdiramiz ovqatni. Yana noto'g'ri tushunib qolmasin bolalar. tili biru dili boshqa amalingiz bo'lakcha adashibmiz do'st tutunib yo'lim boshqa yo'lakcha. Bolalar yaxshi o'tiribsizlarmi? Ozgina ushlanib qoldimi? Bekzod o'rta, qo'lim qo'lingda tuzumsan? Qo'l bo'lsa nima qilibdi? Odam sog'inib ketdi-yu, hojam. Yaxshi keldingmi o'rta? Qani tepaga chiq. Do'st, qalaysan? Salomatmisan? Bormisan? Qalaqasan? Charchamayapsanmi? O'rta. Sizmisan? Yaxshi keldingchi? Yaxshimisan? Jigarga suvdan uzatinglar. Uzat. Quyib beringlar. Bo'lmasa men hozir ovqatni aytib boraman. Hop kel. Jigar, onlaring. Ikki ovorada. O'rta, olashda. Bismillahirrohmanirrohim. Sizdek do'stim turganida dushman Bolalar, oshni bizni boribdi. To'g'ri aytasan do'st. Yorib lekin oshni. Ha? Bolalarga qo'shilmasdan gapirmay o'tiribsan. Menga qaralaring. Farhod bilan meni farqim. Uni puli borligi-yu, meni pulim yo'qligidami? Farhodda bor til, menda ham bor. Farhodda bor kuch, menda ham bor. Lekin hozirgi payt pul gapirayotgan bir zamonda kerak bo'lsa, yoshlikdan billa katta bo'lgan og'aylaringni senga quvvatgan muomalasiga, senga quvvatgan pastikasini ko'rib turibman, hayron bo'lib. O'sha og'aylaringga gapira olmas ekansan. Menimcha hozirgi kunda hamma kiruvda shunaqa og'aylar bo'lsa kerak. Bitta boyi gapirsa, hamma uni eshitadi. Afsuski, Alloh dasini o'qigan kambag'ali ham bo'ladi. U gapirsa uni gapi bir tiyinga olinmaydi. Maylim bolalar, men bu yeb ichganimni puli. Mana hali bunaqa klublarda o'tirishimga ancha bor ekan. Sog' bo'linglar. Sen qaysi ahvoldasan? Ishon, hech kimga qiziqma. Faqat ota-onangdan boshqa. To'g'ri aytasan, hayotda yaxshi odamlar ko'p. Qanday o'sha yaxshi odam? Qani?